Assalamu alaikum, hurmatli tinglovchilar. Men otorinolaringologiya kafedrasining dotsenti, tibbiyot fanlari doktori Nasriddinova Maxsuna Tahsin. Bugungi video ma'ruzamiz xoldoq kasalliklari. Ma'ruzani rejasi: biz bugun siz bilan xoldoq shishi va stenozi hamda traxeotomiya, traxeostomiya, konikotomiya bajarilish texnikasini va ko'rsatmalarini birgalikda o'rganib chiqamiz. Qildoq ovoz yorug'i torayishiga va nafas olishni buzilishiga olib keladigan patologik jarayon. Qildoq kasalliklarining alohida toifasini tashkil qilib turadi. Qildoq shilliq pardasining shishlari faqat yallig'lanish kasalliklari natijasida emas, balki bazı bir allergik xususiyatga ega bo'lgan vositalarni ta'sir etish natijasida ham yuzaga kelishi mumkin. Qildoqning qisilishi alohida kasallik bo'lmasdan, balki boshqa turlar, kasalliklar va holatlarni qildoqqa namoyon bo'lishi bilan kechadigan klinik ko'rinishdir. Qildoq qisilishida tanani moslashish tizimi kuchayadi va to'liq ishga tushadi. Nafas olish bu moslashish uchun tizimining birinchi tipi. Nafas hansirash bilan davom etadi. O'pkaning ventilyatsiyasi kuchayadi, nafas olish tezlashadi va chuqurlashadi. Nafas olishda barcha mushaklar, bo'yin, ko'krak qafasi va qorin mushaklari ishtirok etadi. Gemodinamik tizim dastlab tomir urishi tezlashadi, taxikardiya. Tomirlar tonusi ortadi, qon bosimi ko'tariladi va qonning minutlik hajmi 4-5 marotaba ortadi. Buning natijasida kislorod tanqisligi bartaraf qilinadi, hayotiy muhim a'zolarning oziqlanishi va kislorodga bo'lgan talabi to'liq qondiriladi. Qildoq qisilishi natijasida hosil bo'lgan shlaklar organizmni tezda chiqarib tashlanadi. Qon tizimi depo bo'lib to'planib turgan eritrotsitlar taloqdan qon aylanish tizimiga chiqadi. Qon tomirlarining o'tkazuvchanligi ortadi, gemoglobinlarning qon bilan to'yinishi kuchayadi, eritropoyez ortadi. To'qima tizimi to'qimalarni qondan kislorodni o'zlashtirish jarayonini kuchaytiradi. Qisman hujayralardagi modda almashinuv tizimi anaerob turiga o'tadi. Yuqorida keltirilgan tizimlar organizmdagi qonni va to'qimalar kislorodga bo'lgan ehtiyojini qisman kamaytiradi va karbonat angidridni miqdorini esa ortadi. Bu kasalliklarga sabablari bu turli xil usmalar, yuqumli granulomalar, zaxm, sil, skleromadan so'nggi chandiqlar hisobiga bo'lishi mumkin. Hamda turli yallig'lanishdan so'ng paydo bo'ladigan xondroperixondrit, kuyishlar, jarohatdan so'nggi chandiqlar. Qildoqning tug'ma va o'rtirilgan pardasi membranasi, qildoqni harakatlantiruvchi asab tolasining jarohatlanishi va qildoq kistasi kabilar hisoblanadi. Qildoq qisilishlarining kelib chiqish sabablari qat'iy nazar, kasallikning klinik kechishida bir xil holat, ya'ni inspirator hansirash yoki nafas olishning qiyinligi yotadi. Qildoq qisilishini yuzaga kelishdan vaqtni hisobga olgan quyidagi to'rtta ko'rinishi tafovut qilinadi. Yashin tezligida qisilish. Bu holat bir necha soniyadan bir necha daqiqa paydo bo'ladi. Bu degani qildoqda yod jism tushganda. O'tkir qisilish bir necha soatdan bir kecha kunduzda paydo bo'ladi. Bu bo'ladi qildoq anginasida, qildoqning kuyishida va shishlarda. O'tkir osti qisilish bunday vaziyat bir kecha kunduzdan bir hafta davomida paydo bo'ladi. Bu qildoq bug'masi, jarohati, qildoqning turli yuqumli kasalliklarda va qildoqning qaytuvchi nervining falajligida. Surunkali qisilish bir haftadan boshlanib, bir necha yillar davom rivojlanishi mumkin. Qildoqning turli yuqumli kasalliklarda zaxm, sil, skleroma, usmalar, kistalar va o'rtirilgan qildoq chandiqlar. Qildoqning qisilishini klinik kechishi bo'yicha to'rtta bosqichi mavjud. Bu kompensatsiya, to'liq bo'lmagan kompensatsiya, dekompensatsiya va asfiksiya. Bu bosqichlarning klinik ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Kompensatsiya bosqichida
Nafas olish bilan chiqarish oralig'idagi vaqt qisqaradi. Nafas olish esa sekinlashadi. Ammo chuqurlashgan va shovqinli bo'ladi. Tinch holatda bemor hansiramaydi. Ammo ozgina jismoniy zo'riqishda esa hansirash paydo bo'ladi. Yurak faoliyati kuchayadi bunaqa bemorlarda. Tomir urishi sekinlashgan bo'ladi. Qon bosimi esa ko'tariladi. Odatda bu bosqichda bemor o'ta bezovta bo'lmaydi. Ovoz yorug'i 6-7 mm tashkil etadi. Ikkinchi bosqich. Subkompensatsiya yoki to'liq bo'lmagan kompensatsiya bosqichi. Nafas olish qiyinlashganligi sababli barcha nafas olishga taalluqli mexanizmlar ishga tushadi. Nafas olishda zo'riqish holati kuzatiladi. Nafas shovqin bilan davom etadi. Masofadan eshitiladi. Bemor o'ziga qulay joy topishga harakat qilib, bezovtalangandan teri rangi oqargan bo'ladi. Nafas olishda nafaqat ko'krak qafas mushaklari, balki umrov osti va usti, bo'yin hamda qavrg'a oraliq mushaklari ishtirok etadi. Kerakli darajadagi havo almashinuvi endilikda ancha zo'riqib amalga oshadi. Nafas olish bilan nafas chiqarish orasidagi muddat keskin yo'qoladi. Nafas ancha siyraklashib qoladi. Ovoz yorug'i esa 4-5 mm'ni tashkil qiladi. Uchinchi bosqichimiz bu to'g'ri dekompensatsiya bosqichi. Bunda bemorning umumiy ahvoli og'irlashadi, nafas olishi tezlashadi va yuzaki bo'ladi. Teri rangi kulrang, ko'kimtir bo'ladi. Boshlanishida akratsianoz, keyinchalik esa sianoz paydo bo'ladi. Ozgina bo'lsa ham nafas olishni yengillashtirish maqsadida bemor o'zi majburiy holatni egallashga harakat qiladi. Yarim o'tirgan holatda boshi orqaga tashlangan bo'ladi. Inspirator shovqinli nafas paydo bo'ladi. Burun, lab sohasi, panjalar uchlari ko'kimtir rangda bo'ladi. Yuzni yopishqoq, sovuq ter bosadi. Ko'zlar kattalashib, o'z joyidan burtib chiqqan. Ularda qo'rqinch alomatlari ko'rinadi. Bu bosqichda nafas tezlashsa-da, lekin yuzaki bilinar bilinmas bo'ladi. Chunki ko'krak qafasi deyarli qimirlamaydi. Va faqat hiqildoq nafas olishda va chiqarishda tip-tipaga va pastga tez harakat qila boshlaydi. Tovush va yo'tal eshitilmaydi. Tomir urishi past va tezlashadi. Es hushi yo'qolmaydi. Ovoz yorug'iga keladigan bo'lsak, buni kengligi 2-3 mm. 4-chi bosqich asfiksiya bosqichi yoki bo'g'ilish bosqichi deb aytamiz. Bu bosqichda bemorlar o'ta charchagan bo'ladi. Atrofga befarq bo'ladi. Tashqi ta'siriga javobi yo'q. Nafasni to'xtab oladi. Nafasni olishni bu ko'rinishi siz bilan biz bilamiz, chain stops nafasi deb aytiladi. Ovoz yorug'i 1 mm'ni tashkil qiladi. Teri oq kulrang. Tomir urishi sana bo'lmaydigan darajada tezlashgan. Ko'z qorachig'i kattalashgan. Bir nuqtaga qadalgan holda avvaliga is hushi kirdi chiqdi bo'ladi. Keyinchalik hushni batamom yo'qotadi va bemorlarda ixtiyorsiz siyish, axlat ketishi kuzatiladi va jarayon o'lim bilan yakunlanishi mumkin. Hiqildoq hushlar alohida kasallik bo'lmasdan, asosan boshqa yo'ldosh kasalliklar simptomatik ko'rinishida hisoblanadi. Kelib chiqishi bo'yicha yallig'lanishdan so'ng va yallig'lanishga aloqasi bo'lmagan turlar tafovut qilinadi. Hiqildoq hushlarga olib keladigan sabablardan biri bu yurak-qon tomir tizimi kasalliklari. Qaysiki qon aylanish buzilishi bilan kechadigan turlarida buyrak kasalliklari, jigar sirrozi, ayrim yuqumli kasalliklarda kuzatiladi. Hushlar asosan hiqildoqning shilog osti yumshoq to'qimalarga bo'y qismlarda, hiqildoq ustki tog'ayni, til yuzasidan, chumichsimon hiqildoq ustki tog'ayni burtmasida, hiqildoqga kirish qismini orqa devori va ovoz bo'ylami ostki qismida ko'p uchraydi.
Laringoskopiyada slaytda ko'rinib turibdiki, yallig'lanish natijasida rivojlangan shishlarda shilliq qavatlari qizargan bo'ladi. Shishgan bo'ladi. Yuzalarda shilimshiq ajralmalar ko'rinadi. Agar shish qildoq ustki to'g'ay sohasida bo'lsa, unda to'g'ay valik simon valik shaklida deb aytamiz biz. Kattalashib qoladi. Ovoz bo'ylamlari sohasida shishlarda esa ovoz yorug'ini toraytirib qo'yadi. Bo'ylam osti sohalarida shishlarda yallig'langan shilliq qavat burtib, qo'shimcha bo'ylam shaklida ovoz bo'ylam tagidan ko'rinib turadi. Shishlar yallig'lanishga xos bo'lmagan sabablardan so'ng paydo bo'lsa, unda shilliq qavat balki oq kulrangda shishgan bo'lib, yallig'lanish alomatlari ko'rinishi mumkin. Bemorni holatini baholab, birinchi navbatda zudlik bilan qilinadigan tadbir bu nafas olishni tiklash va asfiksiyaga tushib qolmaslikka qaratiladi. Nafas olishni tiklash bemorni umumiy ahvoli yaxshilangandan so'ng davolashni kasallikni keltirib chiqaruvchi omillarni bartaraf qilishga qaratiladi. Va albatta, buning uchun degidratatsiya, gipersensibilizatsiya qiluvchi va tinchlantiruvchi dorilar qo'llaniladi. Davo choralari albatta kasalxonada o'tkazishni taqozo qiladi. Chunki qildoq shishlarida kutilmagan vaqtda bemorning ahvoli og'irlashib borishi mumkin. Va biz zudlik bilan traheotomiya qilish lozim deb tavsiya etishimiz mumkin. Traheotomiya qildoqning turli xil kasalliklarda va shikastlanishlarda nafas yo'llarini o'tkir qisilishda havo o'tishini tiklash hamda bemor hayotini saqlab qolishni qadim zamonlardan ma'lum bo'lgan jarrohlik usuli. Va keyingi slaydda siz traheostomiyaga ko'rsatmalarni ko'rib turibsiz. Qildoqning nafas yo'li tez torayib, shoshilinch yordam ko'rsatish zaruriyati tug'ilganda shifokor bemor holatini to'g'ri va o'z vaqtida baholab, uni qayta tiklash usulini tanlay bilishi zarur. Bunda bemorning nafas ololmay qolganligi sababi tezda aniqlab va bu holatni to'g'ri va o'z vaqtida bartaraf qilishga kirishish kerak bo'ladi. Bunday holatlarda ko'rsatiladigan shoshilinch yordamlardan biri intubatsiya va xirurgik muolajalardan traheotomiya amalga oshiriladi. Agar bemorning holati to'g'ri kelsa, imkon darajasida traheotomiya qilmasdan intubatsiya o'tkazish harakat qilish zarur. Muolajani o'tkazish uchun eng qulay holat bu bemor chalqancha yelka ostiga yostiqcha qo'yilib yotish hisoblanadi. Lekin qator hollarda traheotomiya bemor boshini orqaga tashlab o'tirgan holatda ham qilinishi mumkin. Muolaja vaqtida traheani aniqlash uchun bo'yin oldi devori ayrim belgilariga e'tibor qaratiladi. Bu qalqon simon to'g'ayining yuqori burchagi, xildoq burmasi, uzuk simon to'g'ay devori, bo'yin turuq chuqurchasi. Sizlarga traheotomiya texnikasini videosini ko'rsatmoqchiman. Dastlab bo'yin, teri, qildoq burtmasi o'rtasidan bo'yin turuq chuqurchasiga qarab 5-6 sm uzunlikda kesiladi. Tush, til osti mushaklari birlashgan joyidan bo'yinni oq chizig'i topiladi. Yana bir bor ko'rsatayapman. Bo'yinni oq chizig'i topiladi va muolaja davomida oq chiziqni o'rtada bo'lishi jarrohlik to'g'ri bajarilayotgan dalolat beradi. Bo'yinning oq chizig'i o'rtasida butun teri uzunligicha kesiladi. Kikirdakka kirilayotgan nayni ko'rib turibsizlar. O'tishni osonlashtirish uchun kesilgan to'g'ayni qirg'oqlarni trusso kengaytirgichi bilan kengroq ochiladi. Nafas olish uchun naycha o'rnatilgandan so'ng bo'yin terisiga yuqori hamda pastki qirg'oqlarda 1-2 dan ipakli choklar qo'yishimiz mumkin yoki uzini qo'yib qo'yishimiz mumkin birlashtirib.
Ve yana bir bor videoga e'tibor beramiz. Umumiy holati. Tekshiryapmiz. Ishlayaptimi necha yo'q. Traheotomiya bilan bog'liq bo'lgan asoratlar birinchi navbatda bu erta va kech qon ketish. Erta qon ketishda muolaja vaqtida bo'yin qon tomirlarini jarohatlanishi sababidir. Kech qon ketishga asosiy sabablardan bu traheotomik nayni atrofidagi to'qimalarda yallig'lanish kuchayib, avval flegmona, keyinchalik nekroz rivojlanishi va qon tomirlarini yemirilishi hisobiga bo'ladi. Asoratlardan biri teri osti emfizema paydo bo'lishidir. Traheostomik naycha va kikirdakning hajmi bir-biriga to'g'ri kelmaslik sababli kirib chiqayotgan havo stoma atroflaridan surilib, to'g'ri teri osti emfizema rivojlanishi mumkin. Traheostomiya qilingan bemorlarni parvarishlash birinchi kunlardan alohida e'tibor talab qilinadi. Yana bir og'ir asoratlarga qo'yilgan traheostomik naycha balg'am va qasmoqlar bilan to'lib, berikilib qolib nafas o'tishi qiyinlashadi. Bunday holatni oldini olish uchun bir kunda 2-3 marotaba har 2-3 soatda naychaga 2-3 tomchi o'simlik moyini tomizib turishimiz zarur. Naychani ichki qismi bir kunda 2-3 marotaba chiqarilib, qaynatilib, tozalab qayta qo'yiladi. Konikotomiya. Ba'zan sharoit taqozosi bilan transportda, ko'chada, jamoat joylarida traheotomiya qilib, nafas o'tishni tiklashni iloji bo'lmaganda, konikotomiya deb yuritiladigan muolaja qilinadi. Ya'ni, konik bo'ylamni kesib, nafas tiklanadi. Bemorni ahvoli yaxshilangandan so'ng, bemor tegishli tibbiyot muassasasiga jo'natilgandan so'ng, bu joyda odatdagi to'liq traheotomiya qilinadi. Konikotomiya bu uzuksimon tog'ayni yuqori qismi bilan qalqonsimon tog'ayni pastki chekkasini tutashtiruvchi konik bo'ylam shoshilinch holatlarda nafasni tiklash uchun kesiladi. Konikotomiya qilinganda uzuksimon, qalqonsimon tog'ay yoki tovush osti bo'shlig'i shikastlanishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ko'pincha konikotomiyadan so'ng shu joylarda granulyatsiyalar, perixondrit, avj olishi va chandiqli to'qima o'sishi hisobga tovush osti bo'shlig'ining to'rayishi kuzatiladi. Shuning uchun bu muolaja bemor hayotini saqlab qolishning boshqa iloji qolmaganda qilinadi. Konikotomiyani bajarish uchun bemorni yanada video sizlarga namoyon qilmoqchiman. Bemorni boshi orqaga tashlangan holda yotqiziladi. Shunda konik bo'ylamni joylashgan o'rni aniq bilinadi. Bunda tashqari bu joyni aniqlashda barmoq bilan qalqonsimon tog'ayning oldingi chekkasi bo'ylab pastga tushib boriladi. Shunda barmoqning uchi kichik chuqurchaga qo'ynik bo'ylamga sohasiga tushadi. Joyni aniqlaganimizdan keyin vaqtni bo'y bermasdan skalpelni sanchib olishimiz kerak. Teri va bo'ylamni gorizontal kesib, avoz bo'ylam osti bo'shlig'iga kiritiladi. Bu muolajani bajarishda shu sohani orqa bo'limlarini shikastlanishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Kesilgan joyga ko'rdinglar videoda naycha juda ham yo'g'on bo'lmasligi kerak. Yana bir bor sizlarga ko'rsatyapman. Naycha juda ham yo'g'on bo'lmasligi kerak. Aks holda bu naycha atrofdagi to'qimalarni bosib qo'yib, ularni yallig'lanishiga olib kelishi mumkin. Va yana bir bor e'tibor beryapmiz. Ingichka naycha kirgizib qo'yiladi. Ve biz bemorni hayotini saqlab qolgan bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.